Muhterem aziz birodarlar, Alloh subhanahu va taolo sizu bizga o'ziga ibodat qilishlikni buyurib, bir kunda 5 marotaba 5 vaqt namozini Alloh subhanahu va taolo farz qildi. Shu 5 vaqt namozini ixlos bilan mana shunday chiroyli pokiza tahorat bilan ixlos bilan niyat bilan ado qilinsa, albatta mana shu 5 vaqt namoz mu'min musulmon bandani inshaalloh Alloh subhanahu va taoloning huzurida qiyomat kunida Alloh taoloning rahmatiga sazovor bo'lishligiga inshaalloh 5 vaqt namozi inshaalloh shu dunyoda o'qigan namozi Xudoy taborak va taologa muqarrab solih bandalardan bo'lishligiga inshaalloh sabab bo'lar ekan. Albatta janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam nihoyat darajada namozni ixlos bilan, muhabbat bilan o'qishlikka payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam targ'ib qilganlar. Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni bir agar dunyodan, dunyo ishlaridan bir g'am tashvish tushsa, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom darrov tahorat olardilar va 2 rakat namoz o'qib qo'llarini duoga ochardilar deb muborak hadislarda Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga bir g'am tashvish kelsa, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam darrov tahorat olib namoz o'qib robbilariga duo qilardilar deb sahobiy ikromlar Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni doimo namoz bilan, ibodat bilan ya'ni duo qilganliklarini rivoyatini keltiradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam farz namozlardan tashqari ya'ni ko'p nafil namozlar, ya'ni sunnat mustahab bo'lgan namozlarni ado qilgan ekanlar. Mana shu namozlar haqida Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, odam bolasini tanasidagi har bir bo'g'ini uchun har kuni sadaqa qilishlik shart bo'ladi degan ekanlar. Ya'ni insonni, odam bolasini tanasida har bir bo'g'ini, ya'ni har bir o'sha insonni tanasidagi suyaklaridagi bo'g'inlarini adadicha sadaqa qilishlik shart bo'ladi. Yaxshi ishga chaqirish ham bir sadaqa degan ekanlar. Yomon ishdan qaytarish ham sadaqadir. Ya'ni bir odam yaxshi ishga bir odamni chaqirsa, o'zini, ahli oilasi, farzandini, do'stini yaxshi ishga chaqirsa, sadaqot bo'lib yoziladi. Yomon ishdan qaytarsa, u ham sadaqot bo'lib yoziladi. Allohni zikr qilishlik sadaqa, hatto ahling bilan yaqin bo'lishliging ham sadaqadir degan ekanlar. Shunda sahoba ikromlar, yo Rasululloh, shu ham sadaqa bo'ladimi inson o'zini ahli oilasi bilan bo'ladigan muomala ham deganlarida, agar uni haromga sarflaganda u harom bo'larmidi? Demak, u shahvatini haloldan qondirganligi uchun, halolga yurganligi uchun albatta bu ibodat bo'ladi, u sadaqot bo'ladi deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu ma'noda javob qilgan ekanlar. Va shu bilan aytgan ekanlarki, Alloh subhanahu va taoloni yo'lida hammasini, mana shularda hammasini 2 rakat zuho namozini o'qishligi bilan, mana shu hammasidan, mana shu 2 rakatli namozni o'zi shuni o'zi shunga kifoya qiladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo yo'lida Alloh taologa tahorat olib shu 2 rakat zuho namozini o'qiydigan bo'lsa, mana shu hammasini hammasiga kifoya qiladi degan ekanlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Shuning uchun mana zuho namozi haqida ulug'larimiz ya'ni qaysi vaqtda deganlarida shu choshgoh vaqti, ya'ni tuyani oyog'ini, tuyani bolasini oyog'ini qum qizdiradigan vaqt degan ekanlar hadislarda. Ya'ni o'sha taqriban shu 9-10lar to hozirgi misol uchun mana shu 11:30-12 bo'lgan vaqtlargacha, 11:30 bo'lgan vaqtgacha shu zuho namozini o'qib olsa bo'ladi degan ekanlar. Quyosh ko'tarilgandan keyin, bomdod namozi quyosh ko'tarilgandan keyin, ozginadan keyin shu zuho namozini vaqti kiradi degan ekanlar. Shuning uchun mana albatta payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir joyga katta bir jamoani jo'natdilar.
u joydan juda katta o'lja bilan u jamoa keldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib, mana shunday bir katta o'lja bilan keldik deb buni xush xabarini aytib Rasululloh alayhisolatu vasallamga buni xabarini qilishganda Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, mana shu nanam ko'ra yaxshiroq narsaga sizlarni dalolat qilayman. Ayting yo Rasululloh deganlarida bir qavmki bomdodni o'qiydi degan ekanlar, keyin joyida o'tiradi, Allohni zikr qiladi. Quyosh chiqqandan so'ng, ya'ni buni ishroq deyiladi, quyosh chiqqandan so'ng 2 rakat namoz o'qiydi. Mana shu 2 rakat namoz o'qiydi va shu keyin ahlini oldiga qaytadi. Ana o'sha mana shu sizlar to'p kelgan katta o'ljadan ko'ra afzalroqdir degan ekanlar. Boshqa bir hadislarida Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir banda jamoatga keladi, jamoat namozidan keyin bomdodni jamoat bilan o'qiydi va quyosh chiqqungacha o'sha joyda o'z zikr qilib istig'for aytib o'tirgan joyda, ya'ni nimani ishroq vaqtini, quyosh chiqish vaqtini kutib o'tiradi va 2 rakat namoz o'qiydi va mana shu 2 rakat namozi bir haj va bir umrani savobi tammatan unga beriladi degan hadislari ham bor ekan. Endi hozirgi kunda mana bunaqangi sinovli kunlarda turganligimizdan, jamoat namozlarimiz hozir vaqtincha uyda turishligimiz lozim bo'lgan vaqtlarda shu xonadonimizni bir chekkasida namoz o'qib mana shu amallarni qilsak ham bo'ladi. Chunki inson xonadonida Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uylaringizda namoz o'qib turinglar, uni qabristonga aylantirib qo'ymanglar deganlar. Bir odamni uyda o'qigan namozi uyda bir nafl namozlarni o'qirkan, ibodatlarni qilarkan bu xonadoni uchun nur bo'ladi. Deb Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kishini uyda o'qigan namozi nurdir, uylaringizni nurga to'ldiringlar degan muborak ta'limotlar ham bor ekan. Shuning uchun mana xonadonlarimizda mana shu ibodatlarni inshaalloh ado qilsak ham inshaalloh juda katta inshaalloh ajr savoblarini inshaalloh olar ekanmiz. Mana shuning uchun mana kim 2 rakat namozini o'qisa degan ekanlar g'ofillardan deb yozilmaydi deb degan ta'limotlar ham bor ekan. Shuning uchun mana xonadonimizda mana shu farz namozlardan keyin mana shu nafl namozlarni inshaalloh o'qiydigan bo'lsak, inshaalloh bu juda katta ajr savoblarga, xayr barakotlarga inshaalloh sabab bo'lar ekan. Mana gohida insonning boshiga gohida mushkulotlar tushadi, gohida sinovlar keladi. Mana shu bir insonning boshiga musibatlar kelib qoladi. Har xil fitnalar bo'lib qoladi. Shunda mu'min banda nima qiladi? Shu mu'min banda Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashib, darrov tahorat oladi va 2 rakat namoz o'qib, Parvardigoriga duo qiladi. Mana shu hojatlarini Parvardigoriga duo qilib so'raydi. Xudo taboraka va taologa duo qilib, 2 rakat namoz o'qib, hojatlarini Alloh subhanahu va taologa duo qilib, boshiga kelyap turgan imtihon sinovlarda ko'tarilishligini Alloh taolodan so'rar ekan, albatta bu inshaalloh shu banda uchun juda katta xayr barakot, inshaalloh yaxshilik bo'lar ekan. Shuning uchun mana janob Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam aksar mana shu ishroq namozlarini o'qiganliklari, zuho namozini o'qiganliklari va kechalari turib tahajjud namozlarini juda ko'p o'qiganliklarini, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni nafl namozlarini juda ko'p o'qiganliklarini muborak hadislarda nimalari kelgan, vorid bo'lgan, ya'ni buni rivoyatlari kelgan. Shuning uchun siz biz ummati Muhammadiyga ham inshaalloh mana shu nafl namozlar, farz namozlardan tashqari mana shu nafl namozlarga inshaalloh kirishadigan bo'lsak, inshaalloh juda ham bu yaxshi bo'ladi. Mana bu mana tasbihot namozlari ham deyiladi. Mana ya'ni 4 rakatlik Hazrati Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan 4 rakatlik namoz o'qiladigan o'sha bu tasbih namozi ham deyiladi. Buni albatta mana ta'limotlari kelgan, ya'ni qanday o'qishlik to'g'risida, ya'ni har bir rukusida, sajdasida subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar deb 15 marotaba aytishlik bilan ruku sajdalarida tasbihlar bo'lgan, ya'ni tasbihlar degan namozlar ham bor. Albatta mana shularni hech bo'lmaganda mana shu bir kunda bir marotaba yo haftada bir marotaba qodir bo'lganingizgacha
hatto oyda bir marta, hatto yilda bir marta yoki umrida bir marta degan gaplar ham keladi. Bular hammasi inshaalloh banda uchun oxirat uchun juda katta zodirohila bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam juda ko'p aksar holatlari namozda bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam juda aksar holatlarda namozda bardavom bo'lganliklari, hatto namoz o'qiganliklaridan oyoqlari qiyomda turganliklaridan, namozlarini uzunligidan, ruku sajdalarini uzunligidan, hatto oyoqlari ishkan holatda ekanliklarini Oysha onamiz roziyallohu anha payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda kechki namozlari haqida, tungi namozlari haqida, nafl namozlari haqida juda ko'p hadislarda vorid bo'lgan. Mana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni qiyomat kunida bandadan birinchi bo'lib so'raladigan narsa namozdandir. Namozi yaxshi bo'lsa qolgan amallari ham shu namoziga qarab o'lchaladi. Namozi yaxshi bo'lsa qolgan amallari ham yaxshi bo'ladi deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam birinchi bo'lib qiyomat kunida so'raladigan narsa namozdan deganliklari uchun mana sizu biz ham qancha bilib bilmasdan qazo namozlarimiz bor boshimizda, qazo o'qimagan qancha vaqtlarimiz bor. Shu qazo namozlarimizni o'qisak, ya'ni qazo mana shu nafil namozlarni o'qisak, inshaalloh mana xonadonimizda bitta azon aytib olib turib, bomdodni qazosi, har qazoni o'rtasida misolchun takbir etib, peshinda 4 rakat farziga takbir etib va takbir etib asrda qazosi, takbir etib shomda qazosi, takbir etib xubton va vitrni namozi, shu bilan mana bir kunlik qazosini o'qigan odam misol uchun qancha ibodatlarni hozir xonadonimizda mana shu hozir misol uchun hamma inson xonadonida o'tiribdi. Mana shu inshaalloh mana shu namozlarimizni xonadonlarimizda o'qib o'tirsak bu qancha xayr barakot yaxshilik bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam vafot qilgan odamni albatta nadomat chekadi degan ekanlar. Vafot qilgan odam albatta nadomatdadir degan ekanlar. Yo Rasululloh nimadan nadomat qiladi deganlarida yaxshilikni kam qilganligidan nadomat qiladi degan ekanlar. Yaxshilikni kam qilganligidan nadomat qiladi. Yomon odamchi deganlarida yomon odam shu qaniydi shu yomonlik, yomon amallarimi yomon amallarimni shu dunyoda kam qilgan bo'lganim deydi deb yomonlik yomon odam yomonliklaridan nima uchun mana shu saqlanmadim deb u nadomat qiladi. Yaxshi odam shu yaxshi amallarimni nima uchun ko'p qilmadim deb nadomat qiladi. Shuning uchun mana yaxshi amallarni, solih amallarni ko'paytiringlar deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan qancha sizu bizga targ'iblar, ta'limotlar bor ekan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga mana shu nafil namozlarni, nafil ibodatlarni qilishlikni Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga o'zi tavfiqini nasib aylagan bo'lsin. Mana muborak Shabon oylari tugab boryaptilar, Ramazon oylariga yaqin boryapti, xudo xolasa. Bu oylar bu o'zi ibodat oylari hisoblanadi. Mana shu oylarda inshaalloh hammalarimiz bo'sh vaqtlarimizni mana shu yaxshi amallarga, solih amallarga, nafil namozlarga, qazo namozlarga, ko'p istig'forlarga, mana shu ibodatlar bilan o'tkazadigan bo'lsak, inshaalloh dunyomiz ham oxiratimiz ham inshaalloh obod bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga o'zi muvaffaq aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.